Subhanahu wa taala bu dualarımızı özü kabul kılsın. Şimdi bu keçede nimalarını suhbatlaşaylık. Avvalo biz mümin müslümanlarga itikadımız takozosiga ko'ra dünyanın özüdegine hayat bor degan tushuncha yok bizde. Dünyanı tugatib umrimiz, ajalimiz, fırsatımız tugab dünyadan o'tganimizdan keyin qabr hayotimiz, barzax olami hayoti boshlanadi. Barzax olami hayotidan keyin siz va bizlarga mahşar kunlari boshlanadi. Mahşarda vuquf, bir qancha muddat bir joyda turib qolish bor, keyin hisob kitoblar bor. Har birimiz aytgan har bitta gapimiz uchun, har bitta tashagan qadamimiz uchun savollarga javob beradigan joyga yig'ilamiz. Alloh subhanahu va taolo o'zining rahmati, mag'firati, fazliga olsa, xatolarimizni kechirsa va bizlarni tavhidimiz, Allohni yagona deb e'tiqod qilgan ishonchimizni qabul qilsa va bizlarni jannatga kirgizsa, ana undan keyin abadiy hayotga erishamiz. O'sha abadiy hayot insonni dunyodagi har qanday muammolarda uni tushkunlikka tushmasligiga sabab bo'lish kerak. Biz madomiki e'tiqodimiz, aqidamiz, Allohga bo'lgan va'damizga qo'ldan kelgancha amal qilib borar ekanmiz, xatodan, nuqsondan xoli emasligimizni tushungan holda o'sha xato va kamchiliklarimizga istig'for aytib Allohning rahmatidan umid qilib borar ekanmiz. Inshaalloh robbil alamin Allohning rahmati bilan to'ldirilgan jannatga kiramiz. Jannat Qur'oni Karim va hadisi shariflar orqali bizga tasviri bildirilgan. Chunki jannatga iymon insonning g'aybga iymon kalimalari sirasiga kiradi. Biz jannatga iymon keltirishlikni o'zimizning shaxsiy falsafamiz bilan to'qib olmaganmiz. Jannat bizlarga Qur'oni Karim oyatlari bilan, hadisi sharif dalolatlari bilan xabar berilgan. Jannat 8 eshikdan tashkil topadi. Har bir eshikning orasi 40 yillik yo'l deydilar Nabiy sallallohu alayhi va sallam. Jannatning eshiklaridan kiradigan odamlarga o'sha jannatning eshiklarini xoslab qo'yilgan. Masalan deylik, Rayyon degan jannat bor. Jannatning eshigi. Rayyon degan eshigi bor. Roza tutgan insonlar aynan shu Rayyon eshigidan kiradi. Aynan shu Rayyon eshigidan kiradi. Roza tutgan, rozalari qabul bo'lgan, Alloh taolo ularga jannatni ato qilgan ro'zadorlarga, muxlis, muxlisi ro'zadorlarga Rayyon eshigidan kirish nasib qiladi. Bu qanday insonni jo'shtiradi? Qanday inson bu hodisalarni eshitganda Rayyon jannatining eshigidan kiraman degan orzuga yetaklaydi? Butun mahshar inson zotining to odam alayhi salatu va salomdan qiyomatgacha kelgan zurriyotlari bir katta maydonga yig'ilgan. Har bir odamning hisobi butun insoniyatning ro'barosida bo'lib turgan holda Alloh subhanahu va taolo butun mahshardagi insonlarga yuzlanib aytadiki, kim u ro'za tutganlar deydi. Ro'za tutib qabul bo'lganlar o'rnidan turadi. Butun insoniyatning huzurida Alloh taolo jannatga Rayyon eshigidan kiringlar deydi. Barcha insoniyatning huzurida Alloh subhanahu va taoloning rahmati, Alloh subhanahu va taoloning o'zining, ya'ni buyrug'i bilan jannatga kirishlik naqadar sharafli ish. Shuning uchun biz hayotimizda ro'zaga ya'ni e'tibor qaratishimiz, ro'za ixlos bilan u ro'zaga bo'lgan ishqimizni inshaalloh ko'paytirishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo Ramazon oyini yaqinlashtiryapti. Boshimizdagi bu balolar, ofatlar ko'tarilsin. Inshaalloh Ramazon oyini tarovihlarini, xatm Qur'onlarni masjidlarda amalga oshirishimizni nasib qilsin.
Yana shunday eshiklar bor, u eshikdan faqat va faqat mujohidlar kiradi. Yana shunday eshiklar bor, u eshikdan faqat va faqat ihson qilgan saxiylar kiradi. Yana shunday eshiklar bor, u eshikdan faqat shu eshikka xos bo'lgan yaxshi amallar qilgan, siyle rahim qilganlargina kiradi. Hatto ba'zi hadislarda Nabiy alayhissalotu vassalom 8 jannat eshigidan xohlaganidan kirishi mumkin bo'lgan odamlarni ham xabarini berganlar. Sahih rivoyatda Nabiy alayhissalotu vassalom aytadilarki, bir ayol Robbiga iymon keltirgan bo'lsa, unga hech bir narsani shirk keltirmasa, 5 vaqt namozini o'qisa, Ramazon ro'zasini tutsa, o'zini haromdan muhofaza qilgan bo'lsa va o'z turmush o'rtog'ini, erini rozi qilgan bo'lsa, 8 jannatning xohlaganidan kiraversin dedilar. Ayollarga mana bunday sharafli hodisalarni, voqealarni va'dasi bor. 8 jannatning eshigidan falon eshikdan falonchilar, bu eshikdan pistonchilar kiradi degan muborak xush xabarni berayotganlarida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga umid qilamanki, sen 8tasidan ham kirasan deganlar. Jannatni ichida shunday daraxtlar borki, har bir daraxtning soyasi ostida 70 yil nur tezligida uchsangiz, soyadan chiqib ketolmaysiz. Qur'oni Karimda buni vazillum mamdud deydi. Ya'ni uzun uzaytirib qo'yilgan soyalar bor. Soya ma'nosi birodarlar, insonni o'ta jaziramada qop ketgan paytida rohatlanish uchun qochadigan joyiga aytiladi. Soya aslida biz dunyoda ism sifatida soya deymiz. Biz uni ism sifatida jannatda u soyaning qanday ekanligini inshaalloh robbil alamin jannatga borganda ko'ramiz. Zotan jannatda hech qanday quyosh bo'lmaydi. Quyosh bo'lmagan joyda biz o'ylayotgan, biz dunyoda tasavvur qilgan soya bo'lmaydi. U soya Allohning rahmati, Alloh subhanahu va taoloning ne'matlaridan bir ne'mat sifatida jannatda beriladi. Jannatdagi erkaklar 33 yoshda bo'ladi. Barchalari. Nabiy alayhissalotu vassalomdan rivoyat qilingan Abu Hurayra radhiyallohu anhu keltirgan hadisda har bir jannat yigitlariga 100ta erkakning quvvati beriladi. Taom yeyishda ham, ichimlik ichishda ham va shahvat ma'nosida ham 100ta erkakning quvvati beriladi. Jannatda har bir insonning surati har daqiqa, har soniya go'zallashib boradi. Dunyoda har daqiqa, har soniya qarib borganga o'xshagan. Ya'ni biz dunyoda har daqiqa, har soniya qarib, ya'ni eskirib boramiz. Jannatdagi inson jannatga kirgandan keyin har soniya, har daqiqa go'zallashib boradi. Juma kuni juma bozori bo'ladi. Mu'minlar juma bozoriga borib diydorlashadilar. Bir-birlariga salom aytadilar. Jannatning yeri kumushdan, tuproqlari miskdan. Uylarni g'ishtlari tillodan, loylari za'farondan. Daraxtlarining asli kumushdan, ildizlari tillodan, barglari lu'ludan, mevalari shu barglarning ostida bo'ladi. Jannatdagi daraxtning mevalaridan yeydigan odam tikka turgan paytida ham hech qanday tashvishsiz olib yeyaveradi, o'tirgan paytida ham, yotgan paytida ham. Bu qanday bo'ladi desa, daraxt o'zini insonni holatiga moslab oboradi. Jannatdagi mevalarni yegan paytingizda jannatda asosiy yemish fokihalar, mevalar va go'shtlar bo'ladi. Bularni yeganda har chaynab tishlagan paytingizda u jannatning mevalari yangi ta'm beradi. Bir xil ta'm bo'lmaydi. Yeb turgan paytingizda o'zingiz xohlagan mevaning ta'mini xohlasangiz, o'sha ta'm beradi.
Nasroniylardan bir guruh Nabi sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib, "Jannatda odamlar ovqat yeydi, suv ichadi deyapsiz. U jannatda ovqat yesa, suv ichsa hojat bo'ladi-yu, jannat hojat chiqaradigan joy emas-ku. Nima uchun buni bu nima degani?" deb payg'ambar alayhissalomga e'tiroz bildirishdi. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Nafsim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, jannatda insonlar yeydi, ichadi. Lekin ularning hojatlari, yegan ichgan narsalari xushbo'y hid bo'lib, ter bo'lib chiqib ketadi. Ular hojat qilmaydi. Ular jannatda tupurmaydi. Ularda burun oqishi bo'lmaydi. Insonning dunyoda ehtiyojiga sabab bo'lgan barcha narsalari jannatda bo'lmaydi." Jumadagi didor bozoridan qaytib kelgan paytida jannati bo'lgan odamlarning uydagi ahllari, ayollari erkaklarga qarab, "Sizlar odatdagi kundan ham go'zal bo'lib ketibsizlar" deydi. Bular ham ularga xuddi shu gapni gapirishadi. Jannatda har bir erkakning ikkitadan ayoli bo'ladi. Bu eng kamida. Har bir erkak jannatga ikki ayol bilan kiradi. Agar dunyoda 4ta ayol bilan yashagan bo'lsa, inshaalloh bular Allohga shirk keltirmasdan jannatga kiradigan bo'lsa, 4ta ayoli bo'ladi. Kamida 2ta ayol bilan jannatga kiradi. Har bir jannati erkakning xurdan ham nasibalari bo'ladi. Jannatdagi rohat farishtalarning har doim jannati odamlarga nisbatan "Salamun alaykum" deyishligi, "Sizlarga salom bo'lsin. Sizlarga salom bo'lsin" deb turishligi. Jannatda yolg'on gap bo'lmaydi. Jannatda bekorchi gap bo'lmaydi. Jannatda insonni xafa qiladigan hech bir narsa bo'lmaydi. Jannatdagi hamma jannatiylarning axloqi bir xil bo'lib qoladi. Bir xil saviya, bir xil axloqqa aylanadi deydilar Nabi sallallohu alayhi va sallam. Lekin jannatning darajalari bor. Eng ulug' daraja ilmiga amal qilgan qorilarni, xossatan payg'ambarlarning, siddiqlarning, shahidlarning va ahli ilmlarning joyi hisoblanadi. Jannatdagi hurlarning go'zalligidan tomirida oqayotgan qonigacha ko'rinadi. Bu majoz ma'nosida aytayapman. Va jannatdagi hurlarning bo'yniga xuddi ajoyib bir ko'rinishda "Robbiga itoat qilganlarnikiman" degan yozuv bo'ladi. "Robbiga itoat qilganlarga yaratilganman" degan yozuv bo'ladi. O'sha yozuvdagi xurlar hozir ham bor. Jannat mavjud hozir. O'sha yozuvi bor xurlar yer yuzida eriga itoat qilmayotgan ayollarga, "Ey falonchi, sen biz uchun atalgan erkakni xafa qilyapsan. Ertaga sandan ajragan paytida bizga keladi. Uni bunaqa qilmagin" deb duo qilib turishadi. Bu demak hadis shariflarda kelgan siz bizlarni ishtiyoqimiz bo'lgan jannat haqidagi xabarlar. Bu xabarlar, birodarlar, albatta oxiratda inshaalloh robbil alamin nasib qilsin barchamizga, insonni abadiy rohati uchun hozirlab qo'yilgan joy. Jannatga birodarlar amal bilan kirilmaydi. Jannatga Allohning fazli bilan kiriladi. Alloh taolo o'zini fazliga olsa kiramiz. Agar astoydil hisob qilaman desa, yer yuzida qutuladigan odam yo'q. Nabi alayhi salatu vasallam Oysha onamizga aytdilarki, "Man nuqisha faqad udziba" dedilar. Kim astoydil hisob qilinsa, birma-bir hisobga tortilsa, albatta azobga ketadi. Azoblanadi. Shunda Oysha onamiz hayron bo'ldilar. "Ya Allohning rasuli, Alloh taolo Qur'oni Karimda hisoban yasiro degan, yengil hisob bo'ladi degan, hisob qilinganlar ichida yengillari bo'lar ekan-u" dedilar. Oysha onamiz faqiha, Oysha onamiz o'z davrini allomasi edilar. Nabiy alayhi salatu vasallamning tarbiyasini olganlar,
Kur'an'ı yaxşı bilədilər. Kur'an-ı Kerim'deki ayetinin manası, Peygamber aleyhissalatu vesselam aytgan hadisinin manasıge zahran karagende zıt kokşap kaldı. Peygamber aleyhissalam ne dediler? Men nukişe fakat üzzibe. Kim hesap kılınsa elbette azabke çüşedi dediler. Ayşe anamız aytdılar ki, hisaben yasira ayetteki ne mi boladı dediler. Ucayda yengil hesap boladı. Ularını hesabını yengil kılıp cennetke kırtılar degen ayet var. Onu mu boladı degen de? Nebi Muhterem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytdılar ki, ve zalike el arad dediler. Bu fakat kursatış boladı. O astadil hesap bu miydi? Hesap kitabımızını, yelkemizdeki kitaplarımızını Allah subhanahu ve ta'ala kursatıp, astoydil hisob qilsa ham har qanday inson halokatga ketadi. Lekin Alloh fazliga olib, mana seni asli hisobing. Bu seni holating. Lekin men fazlim bilan jannatga kiritdim desa, u hisobdan yasiro bo'ladi. Yengil o'tdi ya bo'ladi, ya'ni bizda imtihonlarda ham yengil o'tdi, domla qiynamadi deymiz u. Alloh subhanahu va taolo yengil o'tib o'zini fazliga olsa, inshaalloh robbil alamin jannatga kiriladi. Avvalam aytdik ba'zi suhbatlarda jannatga eng oxiri kirgan inson o'zi fikri dunyo qarashida eng baxtli inson manman, menga berilgani hech kimga berilmadi deb o'ylaydi. Vaholanki jannatning eng quyi pog'onasidagi inson. Jannatda Alloh subhanahu va taoloning eng tayyorlab qo'ygan yuksak maqomlari Firdavs jannatlari hisoblanadi. Alloh taolo bizlarni o'sha jannatlarga o'zi dohil qilsin. Qur'oni Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ kabi oyatlar bor. Boshqa bir oyatda jazaan bima kanu ya'malun. Birinchi oyatda Alloh taolo aytadiki, mana bu jannat, ana o'sha jannat qilgan amallaringlar sababli sizlarga meros qoldirildi, ya'ni sizlarga nasib qildi, deyapti Alloh taolo. Boshqa bir oyatda qilgan amallariga mukofot olarak berildi. Bu joydagi oyatda amalinglarga jannat berildi deyapti-yu. Amalinglarga berildi, qilgan amallaringlar uchun sizlarga taqdim qilindi deyapti-yu. Demak, amalimizga bo'lar ekanda desa, ulamolar aytadiki, yo'q. Bu joyda Alloh subhanahu va taolo o'zining fazli bobidan aytayapti buni. Ya'ni buni savdo bobidan emas. Masalan, savdoda bir matohni olmoqchisiz, bu matohga pulni berdingiz. Pulini bersangiz, endi mana undan matohni menga ber deb talab qila olasiz. U talabni qilishlikka haqqingiz bor, nimaga pulini to'lab qo'ygansiz. Lekin Alloh subhanahu va taolo jannatini narxini yer yuzidagi bizning amallarimizga teng qilgani yo'q. 60 yil, 70 yil, 80 yil umr ko'rib, buni ichida necha yil ibodat qilib, bu ibodatimiz vaqtinchalik bo'lgan jarayonni evaziga jannatni menga ber deyishlik o'zi to'g'ri emas. Noto'g'ri savdo, chunki biz qilayotgan amallarimiz jannatga, abadiy jannatga yetarli emas. Bani İsrail qavmidan bir misol keltirishadi asarlarda. Bir odam o'ldi. U necha yil umr ko'rdi, faqat umri sajdada o'tdi. Faqat ibodatda, faqat sajdada, faqat Allohni aytganini qilib o'tdi. O'tgandan keyin Alloh taolo uni hisobga tortdi. Aytdiki, "Mening fazlim bilan jannatga kir" dedi. "Mening fazlim bilan jannatga kir" dedi. Deganda haligi odam aytdiki, "Ya Alloh, seni fazling bilan emas, amalimga yarasha jannatni ber" dedi.
deganda Alloh taolo uning hisobini qilishlikni boshladi. Shunda bitta ko'z ne'matini tarozining bir pallasiga qo'ydi. Ko'z ne'matimizni tarozining bir pallasiga qo'ydi va insonning umr bo'yi qilgan amallarini tarozining ikkinchi pallasiga qo'ydi. Ko'z ne'matini ado qilishga yetmadi. Endi u jahannamga loyiq bo'lib qoldi. Ya'ni bu misollar, bunga o'xshagan asarlar, tamsillar jannat insonning amali evaziga beriladigan joy emasligini bildiradi. Sahoba ikromlar shunga o'xshagan hodisalarda Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan so'rashgan: "Ey Allohning rasuli, agar amal u qadar shart bo'lmasa, nima qilamiz amal qilib? Tavakkal yashamaymizmi?" deyishdi. Payg'ambar alayhissalom: "Yo'q", dedilar. "Amal amal, Allohning buyrug'i. U amalga nima berishlik Allohning fazli. I'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Amal qilaveringlar, har kim o'zi yaratilgan joyiga oson qilingan, ya'ni muyassar qilingan. Jannatga oshiq insonlar, jannatga loyiq insonlar, Allohning fazliga munosib bo'lgan insonlar jannat amallarini osonlikcha qiladigan bo'lib qoladi." Inson shuni ko'rish kerak. Alloh subhanahu va taolo harom qilgan narsalardan ehtiyot bo'ladi, seskanadi va u narsalarni ehtimoli bo'lsa-da uzoqlashadi. Jannatga ishqivoz odamga jannat haqida, jannatga oboradigan yo'l haqida gapirsangiz, hamma narsadan voz kechib jannat yo'liga yura boshlaydi. O'shaning uchun Nabiy alayhi salatu vasallam amal jannatilarning belgisi, jannatni mevasi emas, jannatni puli emas. Amal jannatilarning belgisi. Shuning uchun amalga harakat qilinaveradi. Jannatda hisob kitobsiz kiriladigan eshik ham bor. Jannatga hisob kitobsiz kiriladi. Hatto farishtalar hisob kitob qilishlikka mukallaf bo'lgan, odamlarni olib kelishlikka mukallaf bo'lgan farishtalar ham bilmay qoladigan jannatga kiradiganlar bor. Bular jannatda yurishibdi. Farishtalar aytadi: "Sizlar qanday kirib kirdinglar jannatga?" "Ha, kirdik. Nimaga hech kim bilmay qoldi?" deyishadi. Shunda ular aytadiki: "Biz dunyoda yaxshiliklarimizni hech kimga bildirmasdan qilardik. Alloh taolo ham bu dunyoda, yani oxiratda bizlarni hech kimga bildirmasdan jannatga kiritdi." deyishadi. Va Alloh uchun do'st bo'lganlar. Jannatda shunday taxtlar o'rnatiladi. Bu taxtlarni ustida yigitlar joylashadi, qizlar joylashadi. Yuzlarining nuridan to'lin oyni nuri balqib turadi. Uni ko'rgan odamlar: "Bular payg'ambarlarmi? Bular shahidlarmi?" deb havas bilan qaraydi. Shunda ular: "Yo'q, bular payg'ambarlar ham emas, shahidlar ham emas. Bular Alloh yo'lida bir-birlari bilan do'st tutinganlar." Alloh yo'lida do'st tutinish nima? Qanday qilib Alloh yo'lida do'st tutina bilasiz? Balki uni ko'rmagandirsiz. Balki u bilan siz ko'rishib gaplashmagandirsiz. Balki oldi-berdi qilmagandirsiz, lekin Alloh uchun harakat qilayotgan odamni o'sha harakati uchun yaxshi ko'rasiz. Hech bitta g'arazingiz yo'q. Uni yaxshi ko'rganligingizni evazini dunyoda talab qilmaysiz. "Men seni yaxshi ko'rgan edim. Men seni hurmat qilgan edim" demaysiz. O'sha siz yaxshi ko'rgan insonda xato sodir bo'lib qolsa, o'sha xatosini o'zinigina qabul qilmaysiz. Lekin uni Alloh uchun yaxshi ko'rganingiz putur yetmaydi. Chunki bu Alloh uchun do'st bo'lganlarning dunyodagi mashaqqati, imtihoni boshqalarning imtihonidan ko'ra
kuchliroq bo'ladi. Chunki ularning qiyomatdagi maqomi boshqalarning maqomidan ulug'roq bo'lgan edik. Alloh uchun do'st, bir dona do'stingiz bo'lsa, siz dunyoda butun dunyo sizga qarshi bo'lishligidan tashvish qilmang. Sizni Alloh uchun sevgan, Alloh uchun sizni yaxshi ko'rgan, Alloh uchun sizga bildirmasdan duo qiladigan do'stingiz bormi? Siz dunyoda hamma narsaga erishibsiz. Dunyo matolaridan nimalardir sizga kamchilik bo'lsa tashvish qilmang. Alloh uchun sizni duo qiladigan do'stingizni borligi sizga eng katta ne'mat, dunyoda ham, oxiratda ham eng katta yutuq. Qur'oni Karim, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Al-akhillau yawma'idhin ba'duhum li ba'din adu illa al-muttaqin degan. Bugun qiyomat kunida eng yaqin halil do'stlar ham bir-biriga dushman bo'ladi. Illa Alloh yo'lidagi do'stlar bir-birlariga do'st bo'ladi. Illa Alloh yo'lidagi do'stlar. Qiyomatda ikkita odamning bittadan savobi yetmay qolgan. Jannatga kirishlikka bittadan savobi yetmay turibdi. Bir dona subhanallohni ayta olmay qolgan. Kira olmayapti. Unisi ham, bunisi ham jannatga kira olmay turibdi. Jahannamga loyiq hisob kitobda turibdi. Shunda bittasi aytadiki, agar senga bersam, o'zim jahannamga ketyapman. Agar bitta savobingni menga bersang, sen jannatga ketasan, sen jahannamga, men jannatga ketaman. Nima qilamiz desa, ikkalasi bir-biriga savob berishlikni talashadi. Sen meni savobimni ol, sen kira qol deydi. Unisi yo'q, sen meni savobimni ol, sen jannatga kira qol deydi. Bu ikkalasini bir-biriga mehribonligi, sahiyligiga Alloh subhanahu va taolo aytadiki, men sizlarni yaratgan Parvardigoringizman, sahiylik va mehribonlikdan men ustunman, ikkalangiz ham jannatga kiring deydi. Mana bu rivoyatlarning ma'nosiga ko'ra Alloh subhanahu va taolo fazli bilan jannatga kiritadi. Qarz emas hech kimdan. Hammani jahannamga solsa Alloh taolodan hech kim so'rashlikka jur'ati yetmaydi. Agar kimnidir jahannamga solsa adolat bilan jahannamga soladi. O'shanga loyiq ish qilganligi uchun jahannamga soladi. Lekin jannatga fazli bilan kiritadi. Sahoba ikromlar Alloh uchun do'st bo'lishlikning sharafini juda yaxshi tushunishgan. Ular Alloh uchun do'st bo'lishlik insonni yagona qalb egasi qilib qo'yishligini bilishgan. Ya'ni uning qalbida nima bo'lsa, bu o'shanga loyiq bo'lgan. Shuning uchun bir-birlari uchun hamma narsasini fido qila oladigan va bir-birlari uchun hatto jonini ham fido qila oladigan ummatga aylanishgan. Bir-biri uchun jonini fido qila oladigan ummatning jamoasini dushman yenga oladimi? Yo'q. Bugun bir-birini orqasidan qanday pichoq urishlikni qoyil qilyapti odamlar. Ya'ni ummatimiz deyishyapti. Islom ummatimiz deyishyapti. Bu ummat zaiflikka mahkum bo'ladi. Biz bir-birimizni qo'llab-quvvatlashamiz. Ichimizdagi haqiqiy kuchli quvvatli jamoatni atrofida jipslashimiz kerak. Ba'zilar aytadi, nima uchun jannatda avvalam aytganmiz, bugun bu baroat kechasida takror bo'lsa zarari yo'q. Eshitganlarga takror, bo'lmaganlarga bir ilm. Ko'proq buni dahriylar, islomning dushmanlari shunaqa masalalarda musulmonlarga ta'na qilishadi. Nima uchun deyishadi? Jannatda erkaklarga xurlar beriladi. Xur haqida Nabi alayhi salatu vasallamdan hadis bor. Agar xur dengizga tuflasa, butun dengizni suvini asalga aylantirib yuboradi. Agar dengizga tuflasa bitta xur, bir tomchi tupugi butun dengizni asalga aylantirib oladi. Ushnaqa xurlardan erkaklarga va'da qilinadi. Va xurlar
siz yaşayotgan jannatdagi qasrning burchaklarida bo'ladi. Har bitta burchakka borganingizda har bitta hur bu faqat meniki deb o'ylaydi. Vaholanki Alloh nasib qilsa 70 ga yaqin hurlaringiz bor, yoki bir qancha hur bor sizda. Nima uchun erkaklarga hurlar va'da qilingan-u ayollarga g'ulomlar va'da qilinmagan deydi. Bu adolatsizlik-ku, dinda shariatda bu adolatsizlik-ku deb islomga ta'na qilmoqchi bo'ladi. Islom matnlarini gapirsak, bizga shaxsiy adovati bor odamlar hadislarni ustidan kulayotganligini bilmasdan bizni kalaka qilmoqchi bo'lyapti-ku. Xuddi shu dahriylarda ham bor. Dahriylarning aqli noqis bo'ladi, ya'ni asl sog'lom aql egalari bo'lmaydi ular. Men ko'rganimga ishonaman degan odamlar. Ko'rganimga ishonaman degan odamlar. Ya'ni ular fizik qonun qoidalarini metafizikaga ham qo'llash kerak degan noto'g'ri tushunchadagi odamlar. Metafizika san o'ylaganchalik emas-ki. Agar dahriylar berayotgan savol bo'yicha, ya'ni shu mantiq davosidagi mantiqsiz gapiga ko'ra, agar erkaklarga modomiki hurlar va'da qilindimi jannatda, ayollarga ham g'ulomlar va'da qilinishi kerak edi degan tushuncha bilan va'da qilingandaydi edi, din soxta din bo'lib qolardi. Odamlar to'qiganligi bilinib qolardi. Nimaga? Chunki erkak kishining ayoli ko'p bo'lishligi erkakka nisbatan nomus hisoblanmaydi. Uning obro'si sha'niga nisbatan pastga urish hisoblanmaydi. Odatda ikkita, uchta, to'rtta ayoli bor erkaklar biroz ko'kragini ko'tarib, "Ha, biz mana erkakni zo'rimiz" deya oladi ko'chaga chiqib. Lekin ayolga bu gapni gapira olishlik, ya'ni loyiqmi? Qaysi ayol chiqib, "Mana bizni to'rtta erkak erimiz bor, to'rttalasini ham bir kunda biz hal qilib yuribmiz" deydi. Nomuslik ayol. Qaysi ayol aytadi? Endi benomus ayollar haqida aytmayapmiz. Ya'ni benomusni erkagi ham ayoli ham ko'pda, ayollarimiz bizni to'g'ri tushunsin-da, men voqeani to'g'ri tasavvur qilishimiz uchun aytyapman. Ayolning tabiatiga ko'ra uning erkagi ko'p bo'lishligi ayolni obro'sini oshirmaydi. Uni qaytaga oyoq osti bo'lishligi, qo'lma-qo'l bo'lishligi uni obro'siga putur yetkazadi. Ayolni xorlash uni qo'lma-qo'l qilishda. Nima uchun fohisha ayollarga nisbatan? Odamlar odam sifatida muomala qilmaydi. Nima uchun? Chunki haqiqatda fohishalar unaqa odam emasda. Ular matoh. Matoh ular. Shuning uchun ularni faqat pulga sotib olinadi, pulini beriladi, harom xarish ishga ularni bulg'ab yuradi. Fohisha erkaklar ham shu. Fohisha ayollar dunyoda puli bor, moli bor, hamma narsasi bo'lgan taqdirda ham hayotdan lazzat ololmaydi. Nimaga? U xorligini biladi. Xorligini biladi. Endi xuddi shu xorlik ayollarda jannatda bo'lmaydi-da. Ularga 20 ta g'ulmon beriladi deyilsa, u xorlik u. Xo'p, lekin adolat yuzasidan ayollarga ham erkaklarga berilmagan narsa beriladimi? Mana ayollarga berilmagan ne'mat erkaklarga berilyapti. To'g'rimi? Ha. Endi ayollarga ham erkaklarga berilmagan ne'matdan beriladimi? Desa, beriladi. Nima u desa, ayollar yer yuzida mavjud borki, qaysi ayol bo'lishdan qat'iy nazar go'zallikni xohlaydi. Go'zal ko'rinishni xohlaydi. 70 ga qilgan, 80 ga kirgan o'ris kampir ham labini bo'yaydi. Nimaga go'zal bo'lgisi keladi? U 70 ga 80 ga kirib bo'lgan. Nima uchun labini bo'yayapsan desa, ayolning xususiyati bu. Ana shu xususiyatini hisobga olib Alloh taolo ayollarga jannatda go'zallik beradi. Ayolning go'zalligi jannatda tom ma'noda erishiladigan ne'matga aylanadi. Tom ma'noda. Hurlar haqiqiy juft halolingizdan necha barobar
Ya'ni haqiqiy ayolingiz hurlardan necha barobar go'zal bo'ladi. Ana shu go'zallikni o'zi ayollar xohlagan. O'sha xohishlariga ko'ra Alloh taolo ularga ne'matni beradi. Xo'p. O'shaning uchun masalan har xil dahriy tuzum, har xil islomga muxolif bo'lgan insonlar bizni dinimiz va'da qilgan jannat tushunchalari haqidagi mavzularga ta'na qilishsa ham siz ya'ni ikkilanib qolmang. Bugun odamlar ikkilanib ba'zi masalalarda sizni undoq deya tuvdik, mundoq deya tuvdik, mana bu masalaga nima deysiz qilib ikkilanyapti-yu. Ikkilanadiganlar ikkilanib yuraversin. Din haq birodarlar. Dinimizning har bir mavzusiga ilmiy asosda javobi bor. U xoh mantiqiy bo'lsin, mantiq bilan javobi bor, xoh ilmiy asos orqadagi fundamenti bo'lsin, u bilan javob bor. Faqat yetarki eshitsin. Eshitsin, dialog bo'lsin, o'zi xulosa qilib, ha, demak, deb islom ummatini ahmoqqa chiqarmasin. Islom ummati ergashayotgan din bu haqiqiy ilmga suyangan din. Tibbiyot sohasidagi ba'zi mutaxassislar yer yuzida insonning taomlanish menyusi, taomlanish retseptini eng ma'qul, eng to'g'ri turini aytishganda aytishar ekanki, avval meva yeyiladi, keyin taom. Bizda ko'proq oldin taom yeb, keyin meva yeymiz. Asli meva yumshoqroq bo'lganligi uchun avval yeyilsa, yeyilgan taom uning ustiga tushib hazm osonlashadi deydi. Qur'oni Karim ham oyati karimada inson jannatdagi insonlarning taomini aynan mana shu suratda zikr qilgan. Avval fokiha, keyin go'sh, undan keyin ayollar bilan bo'ladigan muomalani zikr qilgan. Qur'oni Karimda ilmiy asosni qidiraman desangiz, ilmiy asosga zid bo'lgan hech narsa topa olmaysiz. Balki ilmiy asos hali kashf qilmagan katta-katta ilmiy, ya'ni teoriyalarni isbotlansa, ya'ni bu aksiomaga aylanishi mumkin bo'lgan asoslarni topishingiz mumkin. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni bu dunyoda o'zining rahmatiga noil qilsin, oxiratda jannatiga dohil qilsin. Jannatdagi eng katta maqom, eng oliy ne'mat Alloh subhanahu va taoloning jamolini ko'rish. Haq taolo o'zining jamoliga ham barchalarimizni musharraf qilsin. Jannatda quyosh bo'lmaydi. Al jannatu laysa fiha shamsun wala qamar wala laylun wala nahar, lakin tu'rafu al bukratu wal ashiyatu binurin yadhharu min qibali al arsh. Jannatda quyosh bo'lmaydi. Jannatda oy bo'lmaydi. Jannatda kecha ham, kunduz ham bo'lmaydi. Lekin tong va kech kirganligini, ya'ni bugun tong otdi, bugun kech kirdi, bugungi kunimiz o'tdi deyishlikni arsh tomonidan zohir bo'lib turgan nur orqali bilarkanmiz. Oddiygina shu jannatning vasfi to'g'risida hadislardan gaplashamiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Aytadilarki, qulna ya Rasululloh mimma xuliqat al janna. Jannat nimadan yaratilgan, ya Allohning rasuli, deb so'radim, deyaptilar. U zot alayhi salom aytdilarki, minal ma, suvdan yaratilgan. Qulna akhbirna an bina'il janna. Jannatning binolari to'g'risida xabar bersangiz. Aytdilarki, lubnatun min zihab, min zahabin va lubnatun min fiddatin va malatuha.
Aytinuha el miskul azfar ve turabuha el za'faran ve hasbauha el lu'lu vel yakut. Ve men yedhuluha yun'amu ve la yey'as ve yahludu ve la yamut ve la tabla thiyabuhu ve la yefna şebabuhu. Peygamber aleyhisselam ettiler ki cennetin binaları tilla ve kumuştan bo'lgan g'ishlardan ve onun loyi azfar bo'lgan miskdan, onun tuprog'i zafarondan, onun toshlari lu'lu yoqutlardan tashkil topgan. Kim cennetke kirsa doimiy ne'matlanib turadi. Har doim ne'mat bo'lib turadi. Hech qachon noumid bo'lmaydi. Hech qachon. Va hech qachon o'lmaydi. Abadiy hayot kechiradi. Uning kiyimi eskirmaydi. Uning yoshligi qarimaydi. Deb payg'ambar alayhissalotu vassalom shu gaplarni xabar berdilar. وفي الجنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر اقرأوا إن شئتم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين نبي عليه الصلاة والسلام ايتلار كي جنة كوز كورمگن قلق اشتمگن انسان خياليگه كلمگن نيمتلار بلن نيمتلنگن من بو آياتنا اوقين خوخلسنگز ديدلار Alloh taolo aytadiki, nafs, ya'ni jon inson bilmaydi jannatdagi ne'matlarni. Ya'ni ko'z quvonchiga erishtiradigan barcha ne'mat jannatda joylashgan. Ba'zilar mubolag'a qilib aytadi. Jannatni maqtamoqchi bo'lib, jannatda mana bu narsalar bor demoqchi bo'lib, yolg'on gapirishni xohlagan, harakat qilgan odam yolg'onni epla olmaydi. Nimaga? U yolg'on gapirib, to'qib, mana shunaqangi narsa bo'ladi jannatda desa, undan afzali bo'ladi jannatda. Ya'ni ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan, bizni insonning xayoliga kelmagan joy bo'ladi jannat. Wala mawdi'u sawtin fil jannati khayrun min ad-dunya wa ma fiha. Iqra'u shay'antum in shi'tum faman zukhziha 'anil nar. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَاُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازْ Cennetteki bir karıcı yer, dünya ve ondaki barcha narsadan üstün turadı. Yaxşı turadı. Kur'an-ı Kerim'ni okuyun inşallah. Kim dozaqtan najot topsa ve cennetke kirsa hakiki yutuqqa erişipti. Jannatdagi qadahlarning ushlaydigan tutqichi bo'lmaydi. Tutqich. Nima uchun desa, jannatda sizga qadahda sharoblar uzatilsa, u sharobni qadahni ushlaydigan joyini qidirib qodarlik darajada tashvish bo'lmasligi uchun. Jannatda shu darajada insonning rohati rohatlanadigan joy. Agar ushlaydigan joyi bitta joyi bo'lsa, qadah uzatilsa, ushlaydigan joyi qidirish ham biroz insonni tashvishga solar ekan. O'sha tashvish ham bo'lmaydi. Qo'lingizni shunda uzatib, to'g'ri ushlab olasiz. Jannatda 4 ta anhor bor. Bittasidan sut oqadi, bittasidan suv oqadi, bittasidan asal oqadi, bittasidan sharob oqadi. Va jannatdagi sharob Bu dünyadagi baş ağrığı, keyin ko'ngil aynishligi kabi illatlardan xoli bo'ladi. Ularning xitomi misk bo'ladi. Ularni ichganingizdan keyin og'zingizda miskning ta'mi qoladi.
Ne kadar acayip, ne kadar bebaho narsaga chaqirilganmiz. Jannatni asl vasfini bir oz hayol qilgan odam dunyoga qapishib, yopishib qolishlik kasalligidan qutuladi. Jannatga ishtiyoqi bor ummat dunyoda hech bitta narsaga aldanmaydi. İmanını sotmaydi. Xiyonatga yo'l qo'ymaydi. Alloh bunga va'da qilgan narsalar uning xayolida, e'tiqodida mavjud ekanmi, dunyoda Alloh buyurgan yo'ldan sobit qadam bilan davom etadi. Bugungi tun biz bilan o'tkazganinglar uchun Alloh subhanahu va taolo o'zi mukofotlasin. Ajratgan vaqtinglarga o'zinglar rozi bo'linglar. Haq taoloning diniga amal qilib borishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Duolaringlarda xosatan bugun bu pandemiya bilan kasallangan yoki mutlaq boshqa bemorlarimiz haqlariga duo qilinglar. Xalqimiz, millatimiz, butun insoniyatning boshidagi bu baloni yengillash haqida ham duolaringlarni umididamiz. Barchalarimizni Alloh taolo dunyoda jam qilganidek, oxiratda ham abadiy jannatida jam qilsin. Subhanak Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruk wa natubu ilayk. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.